Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Mana o'zinglar so'ragan furnitura do'kon manzili qayerda, qaysi do'kon deb so'ragansizlar. Mana Abu Saxiy birinchi blok, R13 do'kon. Hamma furnitura narsalar bitta do'kondan qilib ketishingiz mumkin. Juda keng. Kelib bemalol tanlab olishingiz mumkin. Pardalarga держатель lar, bahramalar keng turda xohlagancha tanlab olasizlar. Mana bu o'sha trendga chiqqan do'konlarimiz. Обхват, держатель hammasi mana keng turda. Izohlarda